Ko'p sonli muxlislar talabiga binoan u endi yulduzli onlarda. Kim deysizmi? Ajab o'zingga dostonakan ishiga aralashma, o'zi biladi. Ajoyib so'z ustasi va xonanda. Barchangizga ma'lum va mashhur Turon jamoasini yuksaklarga olib chiqqan Dostonbek Bektursinov. Sizlarga butun Nukus salom aytyapsizlar. Ijoddagi siz bilgan va bilmagan yangiliklar. Hey, sog'indim, sog'indim. Qadrdonlar, men sizlarni sog'indim. Ularning barchasi faqat va faqat ETV telekanalining yulduzli onlarida. Tez kunda o'tkazib yubormang.